Yaponiya maktablarida sodir bo'layotgan voqealar butun dunyoni ta'limga yondashuvini qayta ko'rib chiqishga majbur qilmoqda. Bizning farzandlarimiz baholar uchun ovora bo'lsa, 10 yoshgacha bo'lgan yapon maktab o'quvchilari umuman baho olmaydilar. Ammo ularning natijalari dunyodagi top 10 taliklar qatorida. Buning siri hamma narsani tubdan o'zgartirib yuboradigan 5 ta tamoyildan iborat. Birinchidan, hurmat bilimdan ustun. Bolalarga daromadi va mavqedan qat'iy nazar har bir insonni qadrlash o'rgatiladi. Tasavvur qiling-a, bola avval yaxshi inson, keyin esa a'lochi o'quvchi bo'ladi. Ikkinchidan, Yaponiya maktablarida farroshlar yo'q. Bolalar sinf pollarini o'zlari yuvadi, hojatxonalarni ham o'zlari tozalaydi va maktablari uchun to'liq javobgarlikni o'z zimmalariga oladilar. Natijada jamoada ishlashni biladigan mustaqil shaxslar paydo bo'ladi. Maktab o'quvchilari o'simliklar o'stiradilar, hayvonlarga g'amxo'rlik qiladilar va amaliy tajriba orqali ekologiya haqida bilib oladilar. Ular nafaqat tabiatni himoya qilish haqida bilishadi, balki ularning hayot tarzini ham to'liq o'rganishadi. To'rtinchidan, stresssiz o'rganish. O'rta maktabgacha testlar yo'q, baholar uchun poyga yo'q. Bolalar o'zlarining hisobot varaqalaridagi raqamlar uchun emas, balki qiziqish uchun o'qiydilar. Beshinchisi, xarakter iste'doddan muhimroq. Xushmuomalalik, aniqlik va halollik bular eng qadrlanadigan narsalar. Yapon bolalari dunyodagi eng yaxshi natijalardan ba'zilarini ko'rsatmoqdalar. Paradoks, bosim qanchalik kam bo'lsa, natijalar shuncha yaxshi bo'ladi. Balki bizda ham biror narsani o'zgartirish vaqti kelgandir. Fikrlaringizni izohlarda qoldiring.